Assalomu alaykum, bizni kuzatib turgan dasturlash ixlosmandlari. Bugun biz sizlar bilan C++ da dasturlash video darslarimizda keyingi qismi bilan tanishtirib o'tamiz va bugungi darsimizda biz sizlar bilan if else, ya'ni shart operatorlari bilan tanishib o'tamiz. Demak, ya'ni if else agar if else ni dastlab qadar if else ni tushuntirmoqchi bo'lsak, umumiy holatda strukturasini bunun strukturası, yani kod görünüşü quyidagicha yaziladi. Yani if agar bir condition, yani qaysi biron bir condition agar şu conditionimiz doğru bo'ladigan bo'lsa, mana shu qismdagi dasturimiz ishlaydi. Mana shu qism dastur ishlaydi. Yani ishlaydi. Mana bu ishlaydi. Va mana bu ko'rib turganingiz ikkita oldinga forward slash bu kommentariya yozish uchun ishlatiladi. Demak, dastur ishlaydi. Agar bunday, agar else bo'ladigan bo'lsa, demak, biron bir bu yerda ham qandaydir operatorlar bajarilishi mumkin. Masalan, biror operator bajarilishi mumkin. Biror operator bajarilishi mumkin. Demak, umumiy blok ko'rinishi mana shunday bo'ladi. Demak, mana shu shart operatorining umumiy qismi hisoblanadi. Ya'ni keladi condition, shartni tekshirib ko'radi. Agar shart haqiqatdan bajarilsa, mana bu qism ishlaydi va dastur keyin tugatiladi. Agarda bu shart bajarilmasa, else keyingi qismiga o'tiladi va mana bu dastur ishga tushadi va keyin bajariladi. Endi buni bir ko'rib chiqadigan bo'lsak biz, masalan, keling mana shu yerda int tipida bir o'zgaruvchimiz bor. Int tipida numberimiz bor. Masalan, 10 deylik. 10 numberimiz bor. Agar yozamiz, agar shu numberimiz 2 ga bo'lganimizda, ya'ni 2 ga bo'lganimizda qoldiq 0 bo'lsa, 2 ga bo'lsak qoldiq 0 bo'lsa, bu juft son deyiladi albatta. Hamda biz chiqarishimiz kerak, juft son. Yoki endi ikinci holatda agar 2 ga bo'lsak qoldiq 0 ga teng bo'lmasa-chi, ya'ni qoldiq 1 bo'lib qolsa, bu albatta toq son bo'ladi. Demak, toq son. Endi mana shu dasturimizni ishlatib ko'ramiz. 10 kiritgan edik, 10, masalan 10 nomerga 10 dizlashtirganmiz, u juft son. Shuning uchun bizga natija juft son degan natija qaytarilmoqda. Demak, mana shu qisqacha oddiy C++ da o'sha if else blokining ko'rinishi hisoblanadi. Endi biz mana shu holatda faqatgina if ni o'zi bilan ham ifodalashimiz mumkin. Agar else yozmasak, ya'ni bu holatda shunday tekshiradi. Agar juft son bo'lsa, juft son deydi. Aks holda hech qanday bizga qiymat ham qaytarilmaydi, hech qanday o'zgarish bo'lmaydi. Masalan, 11 kiritib ko'ramiz. 11 albatta 2 ga bo'linmaydi. Ikkiga bo'linadi, lekin qoldiqli bo'linadi. Shuning uchun dasturni ishga tushsak hech qanday natija chiqmadi. Ya'ni bu deganimizki 11 juft son emas. Shuning uchun biz else, ya'ni ikkinchi qismini yozmaganimiz sababli shu holatga yuzaga keldi. Endi masalan, biz hozir bu yerda o'zimiz kiritdik raqamni. O'zimiz avvaldan belgilab biriktirib qo'ydik, ya'ni hech qanday o'zgartirish qilmadik. Keling, mana endi ikkinchi qism, masalan else, agar unday bo'lsa, cout cout bo'lsin, nima bo'lsin, bu 90 bo'lsin. 90. Endi qiymat o'zimiz kiritamiz. Ya'ni cout num barobar kiritish operatorimiz aytganimizdek e-stream, ya'ni input stream. Ya'ni bu yerga esa num yozamiz. O'tavergil, dasturni ishlatib ko'ramiz. Ya'ni raqamni kiriting deyapti. 13 kiritadigan bo'lsak, 13.90 degan yozuv chiqdi. Agar mana shu joyda yana boshqatdan kiritamiz, 16 kiritadigan bo'lsak, 16 juft son. Mana shu qisqacha if else ni ko'rinishi hisoblanadi. Endi yana bir jihati aytib o'tishligimiz joizki, if else da yana else if degan shart ham bor. Agarda shartimiz sal ko'proq bo'lsa, shartimiz agar ko'proq bo'ladigan bo'lsa, agarda shartimiz masalan ko'proq bo'ladigan bo'lsa, bunda bizda ham shartlar har xil, shartimiz ko'p bo'lgandan keyin
else if blokumuz ham ko'payadi. Sababi birinchi shartimiz har bittasiga if if yozib chiqmaymizda. Agar birinchi shart bajarilmasa, ikkinchi shart ko'rib chiqilsin. İkincisi bajarilmasa, uchinchi shart ko'rib chiqilsin. Shu tartibda bo'ladi. Demak, masalan, int int num yozilgan. Endi keling mana shuni raqam kiriting. Raqam kiriting. Ya'ni raqam kiriting. Biz mana raqam kiritish. Mana shu yerda raqam kiriting. Cout chop qilinadi konsolga. Mana bu sim bilan kiritiladi. Endi raqamni kiritdik. Endi yozamiz if agar deymiz. Agar raqamimiz 10 dan katta bo'lib 10 dan katta bo'lib o'z navbatida aytib o'tdikki, mana operatorlar bilan tanishganimizda aytib o'tdik, mana bu va operatori va 10 dan katta bo'lsin va namimiz kichik bo'lishi kerak, 20 dan kichik yoki teng bo'lishi kerak. Agar shu holat bajarilsa, deymizda, endi cout raqam, masalan, sonimiz son 10 va 20 orasida 10 va 20 orasida sonimiz 10 va 20 orasida degan chiqadi. Endi mana shu yerda birinchi shartimiz bo'ldi. Endi keyingi shart uchun yana biz if deb yozib o'tirmaymiz, mana shu yerda else if bilan yozamiz. Endi else if endi namimiz katta bo'lsa, ya'ni katta bo'lsa nechidan? 21 dan katta yoki teng bo'lsin. 21 dan katta yoki teng. Demak, katta yoki teng 21. 21 dan katta yoki teng bo'ladigan bo'lsa, bizda 21 dan katta yoki teng va namimiz kichik yoki teng bo'lsa 30 dan. Ya'ni 30 dan kichik bo'lsa, bizga mana bu yerda qiymat qaytarishi kerak. Cout sonimiz son 20 va 30 orasida mana shu holat. Endi yana bir marta else if yozishimiz mumkin. Endi else if bunda namimiz agar 30 dan katta bo'ladigan bo'lsa, namimiz katta 31 dan katta deylik. 31 dan katta yoki teng bo'ladigan bo'lsa, o'z-o'zidan yoki 31 dan katta yoki teng bo'ladigan bo'lsa va o'z navbatida va namimiz 50 dan kichik bo'lsa, 50 dan kichik yoki teng bo'lsa. Endi bu holatda ham bu holatda chop qilmoqchi bo'lsak, bizda qanday natija bo'ladi? Bizda demak, bizda raqamimiz cout 30 va 50 orasida bo'ladi. 50 orasida. Mana shu natija qaytariladi edi. Endi agar bunga bu yerda ham bo'lmasa, ya'ni agar bunda ham bo'lmayapti, agar bo'lmayotgan bo'lsa, bizning raqamimiz albatta 50 dan katta else and else o'zi kifoya qiladi bizga. Else ya'ni cout yo'q, 50 dan katta emas, ya'ni mana bu yerda biz chegara 10 ni kiritgan edik. 10 dan katta va 20 dan kichik shart kiritgan edik. Shuning uchun 10 dan kichik yoki deymiz, 10 dan kichik yoki 50 dan katta, 50 dan katta son. 50 dan katta son deb atayim yozamiz. Endi mana shu dasturimizni ishlatib ko'radigan bo'lsak, biz demak, raqam kiriting. Nechta raqam kiritamiz, masalan? 53 10 dan kichik yoki 50 dan katta. Ko'rib turibsiz, oxirgi shart bajarilmoqda. Sababi bu raqamimiz 10 bilan 20 orasiga ham kirmaydi, 20 bilan 30 orasiga ham kirmaydi va 30 50 orasiga ham kirmaydi. Shu sababdan 10 dan kichik yoki 50 dan katta. Bu demak, har taraflama ma'qul bir shart hisoblanadi. Endi biz bugungi darsimizda mana o'sha o'rgandikki, if operatori va if else, if bilan else birga foydalanish va else if, ya'ni ham else'ni ham if'ni birgalikda yana bir ta shartni ko'paytirish uchun foydalandik mana bu ko'rinishda. Demak,
Bugünkü dersimiz kısaca if-else operatörü məşhurlardan ibarat idi. Akir göstərsələrdə biz sizlər bilən switch operatörü bilən yaplaşıb ötəmiz. Akir göstərsələrdə görüşkünce, xayar deyib qalamız.